O'zbekiston Respublikasi fuqarolari davlat xizmatiga kirishda teng huquqqa egadirlar. Davlat xizmatini o'tash bilan bog'liq cheklovlar qonun bilan belgilanadi. Insonning huquq va erkinliklarini ta'minlash davlatning oliy maqsadidir. Davlat inson hamda fuqaroning konstitutsiya va qonunlarda mustahkamlangan huquq va erkinliklarini ta'minlaydi. Barcha fuqarolar konstitutsiyada belgilab qo'yilgan burchlarini bajaradilar. Voyaga yetgan mehnatga loyihatli farzandlar o'z ota-onalari haqida g'amxo'rlik qilishga majburdirlar. Hozirgi bo'lib o'tirgan reformalarning ayrim dalili desek qatnashmaymiz. Senzuraga yo'l qo'yilmaydi. Ommaviy axborot vositalarining faoliyatiga to'sqinlik qilish yoki aralashish qonunga muvofiq javobgarlikka sabab bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi o'zining pul va bank tizimiga ega.